Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam özleri cüdeyem huşboy buluşlarına karamazdan huşboylik işletirdiler. Ümmet üçün, ümmetke ders buluşluğu üçün, mektep buluşluğu üçün. Ayşe anamız aytlar, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ihram derikleri de farklardaki huşboyliklerini yeltireyatken hemen kuz ungumda. Yani ayollarga hiç kaçan nahuş halette yolukmazdılar. Ayollarga uyga xonadonga kiradigan bo'lsa da birinchi qiladigan ishlari og'izni misvak bilan tozalash. Chunki eng asosiy keladigan badbo'y hid og'izdan keladi. Shuning uchun og'izdagi ovqat qoldiqlari, boshqacha hidlar, yoqimsiz hidlarni ketkazish sunnat, ham farishtalarni jalb qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam misvak qilardilar. Kiyimlari ham pok bo'lardi. O'zlari xushbo'y bo'lishga qaramasdan xushbo'ylikni separdilar o'zlariga. Demak erkek kişi ayolidan nimani xohlasa o'zi ham shunaqa bo'lish kerak ayoliga nisbatan. Shunda adolat bo'ladi. Shunda adolat bo'ladi. Terlab kelib, bijib, sasib turib ayolidan boshqa bir narsani talab qilishlik bu adolatga to'g'ri kelmaydi. Yana Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayollarni ba'zi bir nuqsonlaridan, kamchiliklaridan ko'z yumardilar. Ya'ni haddab tergab, haddab ayblab, haddab bir narsani ustida gapiraverib, bir xil gapni takrorlaverib, uni jirkib kamsitishlik bu sunnatga zid narsa. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Payg'ambar alayhissalom o'zlarini ba'zi ayollari huzurida edilar. Mu'minlarning onalarini birlari o'z xodimlari bilan bir idishda taom solib yubordilar. Bas Nabi alayhissalotu vasallam uyda turgan ayol xodimini qo'liga urdi. İdiş tushib ikkiga bo'lindi. Nabi sallallohu alayhi vasallamning idishni ikkiga bo'lganini bir-biriga qo'shib jamlab, unga taomni yig'a boshladilar va onangiz rashq qildi dedilar. Demak, onalarimiz o'rtasida ham oddiy ayollarda bo'lishi mumkin bo'lgan his-tuyg'u rashq bo'lardi. Bir ayollari boshqa bir ayollarning huzurlarida bo'lganlarda taom yubordilar, haligini rashq qilib taom solingan idishni urib sindirdilar sahobalar bor o'tdi. Agar bizda shunaqa narsa o'rtoqlarimiz, ulfatlarimizni oldida shunaqa muomala qilinsa nima qilgan bo'lardik ayolimizga? Qanaqa durlatib so'kish, urish, boshqa hammasi qolmasdi. Kaltangni tagida qolib ketardi. Meni sharmanda qilding deb. Lekin Nabiy alayhissalotu vasallamda no bo'lmagan ekan. Ona izrash qildi. Ya'ni bu to'g'ri ayollik bo'ladigan narsani to'g'ri qabul qildilar. Bu ham go'zal axloqdan ko'rinish.